Ey yo, hammaga salom bolalar, sizlar bilan har doimgidek Zero FF. Bugungi videomizda biz akkauntni обзор qilamiz, ya'ni o'zim akkauntim faqat eski bir marta buni anaqa ko'rsatgan o'sha o'tgan videomizda. O'sha o'tgan videomizda ko'rsatgan birga yozib qo'yasizlar. Akkaunt qanchalik kuchaygan, qanaqa narsalar bor, barchasini hozir o'zinglar ko'rasizlar. Hop, birinchi очередь da profildan boshlaymiz. 2699 ta layk. 60-o'rin bo'lishi kerak. Mana bular akkauntdagi narsalar. Hop, mana. Propslarni ko'rsatay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ta propska olingan. Bolalar, mana bu propska man aytsam, bittada tushirib olganman. Akkauntimda ko'p narsani suv tekinga olganman. Список желаю da mayli, нормальный oldi narsalar bor. Hop, o'zinglar ko'rishinglar mumkin. Нормальный narsalar ko'p. Список желаю o'zi нормальный narsalar bo'ladi. 100 bu. Buni uncha tushunmayman. Оружия lar ko'rishinglar mumkin. Mana bu reyting. Hali skilllarni ham ko'rsataman. История матчей. Mana rolga kiramiz. Bu yerda tanishib oldinglar, mana ID даже bo'lishlar mumkin. Gildiya nomi Развольное вино. Mayli, bunaqa narsaga keyin qilaman. Mana akkaunt. Пропуск qaniydi? Пропуск. 0-levelda qaytaylik, 0 0. Пропускdagi qizni setlarda bor edi. Bo'pti, farqi yo'q, mana. Set. Setlarga yoqdimi? Bir boshdan ko'rsatsam, buni hamma biladi, Jujutsu Kaisen. Buni bilsanglar kerak, пропуск. Bu ham пропуск, buni mana bu qorni bilan boshi ayniqsa ko'pchilik yuragan joyi. Bu ham пропуск, buni qorni i boshi, bu ham qorin boshi. I ishtoni oyoq kiyimi emas. Namikaze Minatoni usti bo'sh olgan joyi. Chimaruni manimcha uncha joymagan, usti manimcha bu ham. Muapeni ustidagi bor-u, menga вообще yoqadi. Sizlarga ham yoqsa kerak, mana bu Jiraya, bu пропуск, пропуск, пропуск. Легендарный, hamma sevadigan bandit. Buni usti hammaga yoqadi. Magikop, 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 bu o'sha missiya, jackpot bu. Manimcha bu missiya bo'lsa kerak. Jackpot, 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 kub. Buni boshi bilan, buni usti bilan sochi hammada yoqadi. Bu mana bu ham zo'r nabor. Panda Magikopskiy. Buni tushirib olganman. Buni ham tushirib olganman. Buni bilmasanglar bilib qo'yinglar. Taxtga o'tirish emotsiyasini odam edi. Короче, qizi ham bor edi. U qizi endi bormi yo'q bilmayman. Hali ko'ramiz. Mana bu bo'lsa ko'pchilik yoqadi. O'sha futbolka. Bu eng old narsa. Hammada eng old narsa shu. Qizlarni ko'rsatishim shart emas. Hop, qizlardan ko'rsatib qo'y. Mana bu narsani ko'rsatmayman, mayli. Ko'rib qolsizlar bir. Bu ham zo'r qiz. Bu qiz вообще menga yoqadi. Endi boshlardan mana. Buni full yo'q, mana. Mana bu narsa menga podarka kelgan. Mana. Sekin ko'rib chiqinglar. 54 ta bosh bor ekan menda. Mana buni ham ko'pchilik bilsa kerak, Maytokayiki. Oh, mana bu soch ham yaxshi. Mana o'sha joylar, voy. Zo'r joylar kelib qoldi videolar. Mana bu soch ham legendarniy, qimirlaydi-da bu soch. Bu soch uncha emas. Загрузка qilinmabdi. Mana. Voy, mana bu ham zo'r kepka, hip-hopga o'xshaydi. Mana bu berardi o'zi almashtirsalar. Mana oxirgisi shu. Очки lar uncha qiziq bo'lsa kerak, undan qilib aytsa zo'rlarini ko'rsataman. Mana o'sha bosh. Mana bu bosh. Mana shu bosh. Mana bu bosh ham ko'pchilikka yoqadi. Mana bu maska ham normal, zo'r maska, mana bu soqol. Mana buchi. Mana buchi. Mana bu o'ldirinarli bo'ldi. Grim hech kimga qiziq bo'lsa kerak, grim kam grim. Mana sizlarga aytgan bandit. Mana bu eng zo'r narsalardan biri deyapti mana. Mana bu вообще zo'r narsa. 109 ta bosh bor. Bundan mana bu ham zo'r narsa. 37-lik. Bu bilsa kerak Yakovskiy. Bu skinchi. Buchi. Mana buni ham usti yuragim joyiga buni. Mana buni ham usti bor. Full set yo'q deb zo'r deb zaten. Mana ko'rdinglar o'zinglar. Bu mana bu narsani ham ko'pchilik ololmagan bo'pti. Ko'pchilik olgan deb qo'ying. Ishton, bu ishton. Mana bu ishton, chutki ishton. Ko'p narsa bilan yarashib ketadi mana. Mana. Ishtonlarim ham 79 ta deydi. Mana bu ishton ham chutki. Banditga ham yaxshi. Mana bu emas, bu emas. Mana shu to'g'ri. Bu. Bitta zo'r ishtonlar bo'lsa ko'rsataman. Eslamaganlar uchun. Mana nima deyapti? 18-nomerli bor. Oyoq kiyim unchalik qiziqmasa kerak, ammo yugurib qolamiz mana. Bu yoqqa bitta emotsiya qo'yay, mana buni qo'yaman. Bu tarafga mana buni qo'yaman. Yo'q, bo'lmas. Mana emotsiyalar to'g'ri ko'rdik. 23 ta emotsiyam bor. 1 5 6 7 8 9 10. Mana kelib qolinglar. Mana bu emotsiyani ham ko'pchilik yashasa kerak, zo'r emotsiya. Dufa farming buni oldin berardi, Free oldlar tushunardi. Mana buchi. Naviklarim bitta Wukong bormandi. Mana bu kreativlikka olib qo'yganman. Mana. Mana bu sumka ham yaxshi sumka, zo'r sumka, effektli. Mana bu old sumka. Sumka hech kimga yoqmas. Lootboxlar ham yo'q. Bunaqa bor. Mana bu oldida bu nufuz, mana bu propusк. Mana sizlarga yana zo'r box, mana bu mana peynir lootbox ham bor. Bu peynir qabridagi shu narsa aslida. Parashutni xuya, bu yaxshi. Bu bitta joni skajet bor hozir. Buni qanday tushirganim esimda yo'q. Bu propusк. Boshqa propusк. Вообще zo'r mashhur yoqadi. Mana bucha propускga. Mana bunga ham 7000 ga osti qo'yganman. Mana bucha 5000 ga ketgan. Mana akkaunt otga bitta dona skin o'zi ko'pchilik deyapsiz, otga profillar mana. Profil почти hech kimga qiziqmasa kerak. Yo'qda. Bucha mana shular bor. Bo'pti, stilni tugatdik, endi Arsenal o'tib galereyadan ko'rsatadi. Bitta bundoq ko'rsataveraman. Menga mana shu old whiskeylar. Mana bu old whiskey. Okay, Aka, bu mana bu old, lekin mana bu old. Mana bu ham old. Chunki kirganda berishini anaqa qilishi qizig'i yo'q, lekin bu oldский. Scarel bu boshqa gap. Mana buchi. Dot, mana bu. 45 otdim. Гроза nima deyapti? Mana bu nima deyapti? Mana bu Гроза nima deyapti? Emas, bitta mana shu bor. Senda bitta mana shu bor, mana bu bor. Bu old way mana bu. Aynimizda bitta mana shu, yani yaxshi old skin. Plazmaga juda ko'p skin yo'q. Alt mana bu old, mana bu bor. Parafal oldlar bor, kam. Zimedor. Mana bu nima dedi? Buchi, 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 buchi. Bitta bunda bunaqa skinlar bor. Ястреб ga ham xuddi skinlar bor. Mana UMPga o'sha old skin bu. Mana bu bor, bu ko'pchilik yoqadigan skin. Mana bu MP. Mana bu. Bu masterga chiqsa beriladi, lekin mana bu zo'r. VSSda bitta. Derbank mana bu. Nima deydi sizlarning mana shu old skinlar? Mana buchi, bu. Manga mana bor bitta. Sniper AVMga mana. Mana bu Aurora'ning skini, bu zo'r skin. Bu karyak, old skin karyaklari manimcha yo'q. Mana bu nima deyapti? Yetirib tashlaydi любойni. Mana. Mana Vice'ga bitta bor, VSS. Deagle'ni mashinasi uchun, mashinasi yaxshi. USB mana. Kunay ikkita menda. Birinchi kunay bor, ikkinchisi boshqa. Mana bu uchun 100 алмаз tiqqanman. Просто yoqqan. Mizu Uzi mana bu bor, mumiya. Bu такой bor, bu такой jackpot. Bu такой jackpot yaxshi. Бложник uncha qiziq bo'lmasa kerak. Скоротка tava 7 yoshli Free Fire'da olganman. To'qqiz алмазga tushirib olganman. 9. Ya bu Ramazon emas. Mana bu zo'r. Yopishib oldim. Kulak ikkita menda. Mana bu tigrniki bor. Granat hech kim yozmas mana. O old stenka bitta menda. Mana shu qolgan hech qaysi bir joyi old emas. Mana buni effekti menga yoqadi. Shuning uchun mana shunaqa, mana old skinga taqib qo'yib, janaqa old ochmasman o'zim. Akkauntim обзор shu bilan tugadi, bolalar. Hammaga xayr. Yaxshi uxlanglar, yaxshi dam olinglar, kanalga подписка bosib qo'llab-quvvatlash albatta esdan chiqmasin. Bo'pti bolalar, sizlar bilan har doimgidek Zara futbolda. Akkaunt yoqdimi, yo'qmi? O'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar.